Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ma'mur butunlay mast bo'ldi. Ana shundan keyin Shomurod aka xonasidan chiqdi-da, kotibasiga kamera olib kelishni buyurdi. O'zi esa seyfdan bir dasta pul oldi. Qolgan ishlar xamirdan qil sug'urganday kechdi. Xuddi kinoning o'zi. Shomurod aka bir dasta pulni kekkaygan ma'murga yalinib yolvorib beryapti. Ma'murga pulning cho'g'i kamday tuyulib noz qildi. Hamma ish bitganidan keyin Shomurod aka kotibasiga ruxsat berdi. Kino tayyor bo'ldi. Bemalol prokatga borib pul ishlasa ham bo'laveradi dedi. Kotiba mamnun chiqib ketdi. Shomurod aka bergan pullarini qaytarib qolib, seyfiga tiqdi. Bir kun kelib Napoleon konyagini oxirigacha icha olmaganing armon bo'lib qolmasin deb, boshi egik holda stolda o'tirgancha bir nimalarni g'o'ldirab qo'yayotgan ma'murning qadahini qip-qizil suyuqlikka to'ldirdi. Ich, ich. Uzumning suvi ko'p narsaga davo, sening dardingga ham. Ich iflos. Ma'mur zo'rg'a boshini ko'tardi. Suzilgan ko'zlari bilan Shomurod akaga qaradi. Aftidan u Shomurod akaning gaplarini yaxshi tushunganday edi, ammo javob qaytarishga tili ojizlik qilardi. Tuman ichida qo'liga pul ham ushladi. Lekin Shomurod aka nega yana qaytarib olganini tushuna olmadi, ammo hozirgi haqoratni aniq tiniq tushundi. Shu boisdan ham qadahni nari surdi. Uni Shomurod aka mashinaga o'tkazib, ishxonasiga olib borib qo'yishni haydovchiga tayinlagach, tasvirni bir necha nusxada ko'chirishni kotibasiga topshirdi. Shohruh chiqayotib ortiga qaradi. Tamalning o'zgacha tikilayotganini ko'rdi. Eshikni ortidan yopishi bilan Yulduzning qo'lidan ushlab chetga tortdi. Oradan bir necha soniya o'tdi xolos. Tamal tashqariga otilib chiqdi-yu, shu zahoti Shohruhning changaliga tushdi. Qo'lidagi to'pponcha yerga tushib ketdi. Chunki Yulduz uning bilagiga urgan edi. Biqiniga qurol stvoli tiralgandan keyin Tamalning ko'zi olayib ketdi. Ular asta-sekin orqaga tisarilib keta boshlashdi. Tamalning sheriklari ham binodan chiqib, ahvol chatoqligini ko'rishdi. "Nega bezrayasanlar?" deya baqirdi Tamal. "O'ldiringlar. Agar ortiqcha harakat qilsanglar," dedi Yulduz. "Bitta odamlaringdan ayrilasanlar. Yaxshisi joylaringdan jilmanglar. Shunda biz manavi itvachchalaringga tegmaymiz." Barzangilarga har tugul Tamal qadrli ekan. Shu boisdan qimir etishmadi. Shohruh to'xtab turgan taksilardan birining yoniga yetganlaridan keyin eshigini ochdi. Haydovchiga qaramasdan turib, "Minishimiz bilan gazni bosasan," dedi. Haydovchi tixirlik qilmoqchi bo'ldi-yu, Yulduzning to'pponcha o'qtalganini ko'rib, birdan mashinani yurg'izdi. Shohruh kazino yonida qolganlar orqadan quvsa kerak deb o'ylagandi. Lekin negadir ular kelishmadi. Mashina joydan qimirlashi bilan ikkitasi telefonda gaplashayotganini ko'rdi. "Bu mashinada uzoq ketib bo'lmaydi," dedi u Yulduzga. Tamal burilib Shohruhga qaradi, irjaydi. "O'zim ham bilgandim bizga yaqin millatdanliklaringni," dedi rus tilini buzib. "Bilsang yanayam yaxshi. Bundan keyin o'ylab muomala qilasan. Bo'lmasa tug'ilganingga pushaymon yediramiz," deya Yulduz unga o'tkir nigohlarini qadadi. "Ovora bo'lasizlar. Shahar bizniki. Qaysi teshikka kirsanglar ham topamiz. Sal adashding menimcha. Sen endi ular bilan birga emassan. Bizniki tirik topishlari mumkin, lekin sening o'ligingni topishadi. Sasigan, bijig'igan murdangni. Shuning uchun hozirdan qilgan gunohlaring uchun Xudodan afv so'rab ketaver," dedi Shohruh. Ular juda uzoqlashmadi. Mashina taxminan 10 kilometrdan mo'lroq yurgandan keyin to'xtadi. Shohruh taksi to'xtatishga ulgurmadi. Yonlariga oppoq Jiguli to'xtadi. Yulduz seskanib ketdi-da, darrov sumkasidan to'pponcha chiqardi. Old tomondagi eshik ochilib, Sashaning irjaygan basharasi ko'rindi. "Aytmadimmi yordamim tegadi deb? Mininglar tezroq," deya u mashinaga ketma-ket gaz bosdi. "O'" dedi orqa o'rindiqda Yulduz bilan Shohruh o'rtasida o'tirgan Tamalni ko'rgach. "Qovurg'amni sindirgan odam-ku, hisob-kitob vaqti kelibdi-da. Hayda, ko'p ezilma," deya uning yelkasiga Shohruh turtib qo'ydi. Jiguli shaharning janubiy tomoniga yeldek uchib ketdi. Shohruh ham, Yulduz ham Sashaga qayoqqa borishlarini aytmadi. Sasha ham bunga ehtiyoj sezmayotganday edi. U goh tezlikni oshirib, goh tushirar, har zamonda atrofga alanglab qo'yardi. Ish qilib o'ylardi u. "Mentlardan birortasi uchrab qolmasin-da, hamma ishtabdali bo'ladi. Otam mashinasini olib ketganimdan xabar topadi. Bu yog'i hujjatim yo'q," deya o'ylardi u. Uning bezovtaligini Yulduz tezda sezdi.
Ortiqcha harakating ertaga quyoshni ko'rmasliging bilan tugaydi, dedi u. Xavotir olmang, xonim, hammasi joyida bo'ladi. Yonlaringdagi marazdan o'ch olishim kerak. Har qalay doktorda 3 oy yotganman. 4 marta operatsiya qilishgan meni, deya kulib qo'ydi Sasha. Avval qovurg'angni sindirgan bo'lsam, bu safar kallangni olaman sen itvatchaning, deb qimirlab qo'ydi Tamal. Mumkin qadar yulduzning jussasiga gavdasini yaqinlashtirdi. Shundoq ham yulduzning yoniga manavi turq sovuq o'tirib olganidan Shohruxning jahli chiqib kelayotgan edi. Tamal biroz qiz tarafga siljib olgandan keyin qoni qaynab ketdi. Orqangda biron nimang borga o'xshaydi sening, deb uni o'zi tarafga tortarkan to'pponchaning stvoli bilan qattiqroq turtdi. Hiq etdi Tamal va yana avvalgiday o'tirdi. Sasha mashinasini buzilib yotgan ombor ichkarisiga haydab bordi. Hamma yoq zimiston, biror zog' ko'rinmasdi. Faqat nuragan devor, temir tersaklar qorayib o'zlarining borliklaridan darak berib turishardi. "Xo'sh, bizni qayerga olib kelding?" so'radi Yulduz mashinadan tushganlaridan keyin. "Ofisga. Bizning ofis shu yerda," deb tirjaydi Sasha va hushtak chaldi. Oradan bir necha daqiqa o'tgach, 10 tacha bola keldi. Ularning eng kattasining yoshi uzog'i bilan 22 lar atrofida edi. Shuningdek, ularning orasida Dima ismli endigina 10 yoshni qarshilagan, sochlari paxmoq, usti kir chir bolakay ham bor edi. "Ofis emas, bolalar bog'chasiga o'xshaydi-ku," dedi Shohruh hazillashgan bo'lib. Tamalga esa alam qildi. Qayerdagi ona suti og'zidan ketmagan go'daklar uning ustidan kulib turishsa, bunga qanday chidaydi? "O'rurini shu go'daklar toptasa-ya?" "Paraxod," dedi Sasha bolalar yoniga yaqin kelganlaridan keyin. "Mehmonlarimiz ham, asirimiz ham bor. Boshla." 200 qadamcha naridagi eshik derazalaridan asar ham qolmagan binoning yerto'lasida xira chiroq yonib turardi. Shohruh bilan Yulduzga muruvvat ko'rsatildi. Ular eski stolga o'tirishga taklif qilindi. Oldilariga aroq, kolbasa qo'yishdi. Tamalning esa shu paytgacha erkin bo'lgan qo'llari bog'landi. Oyoqlari ham bemalol yurishdan mahrum bo'ldi. Yulduz ichkilik ichishdan tiyildi. Ammo asablari ancha taranglashgan Shohruh ketma-ket 2 stakan aroq ichdi. Gazagiga ishtaha bilan kolbasa yedi. "Bizning qizlar," dedi Shohruhga sheriklik qilayotgan Sasha Yulduzga bir nigoh tashlab qo'yib. "Aroqni hech qachon xafa qilib qo'yishmaydi. Biram zo'r mahorat bilan qultillatib ichishadiki, odamning havasi keladi. Siz bo'lsangiz, xonim, bechora shakar guftorni xafa qilyapsiz. Lekin erkaklarga o'xshab shishaning ichiga kirib olishmasa kerak," dedi Yulduz. Garchi Sashaning so'zlariga shak shubhasi bo'lmasa ham, o'zi ham aroq bilan oshnachilik qilayotgan yoshgina qizlarni juda ko'p martalab ko'rgandi. "Ishonmaysizmi, xonim?" dedi Sasha chaynalishdan to'xtab. "Balkon, borib lidani olib kel." Birozdan keyin o'g'il bolacha kiyingan, sochlari sariq, 16 yoshlar atrofidagi xushbichim, chiroyli qiz keldi. U bevaqt uyg'otganlaridan norozi, ko'zlarini uqalab kelardi. "Lida," dedi Sasha o'rnidan turib, qizni xuddi o'rtog'ining yelkasidan quchganday quchib. "Mehmonimiz bor." "Nima qipti bo'lsa?" deya javob qildi Lida bir Shohruhga, bir Yulduzga qarab. "Jinnimisan? Mehmon kelganidan keyin xizmat qilish kerak. Ahmoq, meni o'zing olmoqchi eding-ku. Endi birovga berib yubormoqchimisan?" "Azroil so'rasa ham bermayman, oppog'im. Xizmat deganim, bular bilan birga dasturxon atrofida o'tirish kerak. O'tir bu yerga." Sasha Lidaga Yulduzning yoniga stol qo'yib berdi. So'ng stakanga to'ldirib aroq quydi-da, unga uzatdi. Ikkinchi stakanni esa Yulduzga berdi. Lida to'qishtirib ham, gapirib ham o'tirmadi. Aroq to'la idishni qo'liga olishi bilan labiga yaqinlashtirdi. Uning tomog'idan bir martagina qult etgan tovush eshitildi va stakan bo'shadi. Lida gazak ham qilmadi. Erkaklarday yengini hidlab qo'ydi. "Lida, mana bulardan gazak qil," deb Sasha stol ustidagi go'sht bo'laklarini ko'rsatdi. "Birinchisidan keyin biron nima yeganimni ko'rganmisan? Undan ko'ra yana bitta qo'y, keyin go'sht yeyman." Lida ikkinchi stakandagi aroqni ich olmadi. Endi labiga yaqinlashtirganida Yulduz uning qo'liga urib yubordi. Stakan oyoq ostidagi betonga tushib, chil-chil sindi. Buni ko'rgan Lida sakrab o'rnidan turdi. "Nima qilding?" deb Yulduzga baqirdi. "Boshqa ichmaysan bir gram ham," dedi Yulduz unga o'qrayib. "Sen kim bo'lding? Nega nasibamni to'kib yubording? Hozir chavaqlab tashlayman. Qo'lingdan keladimi?" deya jilmaydi Yulduz.
Лида стол үстіде түрген ош пичағыны алды ю, юлдызге санчы үчін колыны чозды. Вашу захоты ю, оғрықның зорыдан өкіріп юборды. Оғры япты, койып юбор. Агар яна бір марты ічадыген болсан, мана шу қайрылген колыңны сындырама. Оғзинге кислата куяман деп, юлдыз Лиданы нары итарып юборды ю, жойге қайтып отырды. Джоным, неге джим отырыпсан, колымны сындырып ташлай деді кю. Колым шуна қанге оғры япты ки, өлдір оны. Дия Сашаның янында йығлай башлады Лида. Ичмайсан дедімми, тамам. Башқа оғзинге бір култым хам олмайсан, тамам. Деп жавап қылды Саша қызге қарамастан. Дойым мана шу ханымның янында юрасан. Қопалик қылма қыз балага. Деп юлды Сашаге хам танбих берді ва орнадан тұрып Лиданың яныге келді. Тур, гаплашып оламыз. Қаны мені ятағынге башла. Росы чарчаганман. Озгина дам олай. Лида орнадан тұрғандан кейін Юлдыз оның беледен күшті, хатта юзыдан өпіп хам койды. Қызлар кеткәч, Саша білан Шоқрұқ бір қадақтан арақ ечішті. Шоқрұқның мие томырлары озгені бошашты. У сигаретасыны тұтатып, түтінні ічіге мұрықып үйтайотген Сашаге қараркен, керішіп койды. «Біласан ма?» деді Саша гүгіт чөпі білан тішіні кәуларкен. Мен айолларның хожайынчілігіні сыры өзімге сіңдір алмаймын. Көріп тұрыпмын. Хоным нема десе хаммасыны бажар епсен. Шу пайткече индемадым. Хм, деп күлді Шоқрұқ. Йоқтырмасай, неге орқамыздан ергеші бүріпсен? Өч олыш үчін. Деп Саша ерге чорданы құрып отыргеч, деворге сүйеніп кулларыда алланымаларыны ойна өткен шеріклерге қарап койды. Ана, биттасын оп келдік. Ерттелап кече терісін шылып оламыз. Қолгелларыны ян биттама битті йоқ қыламыз. Кейін куян боласан, гапин әвәл башқача еді кү. Нема қылып болсайам, өзларыңге қошып олыңлар деп ялынген дейін кү. Есіңден чықты ма? Деп, Шоқрұқ тұрсакларының столге қойды. Түн бармақларыны бірма бір қырсылата башлады. Лекін сізларының хеч нәрсаларың йоқ екен. Мен ойлаген дай, жидді туды емес кен сізлар. Хатта яқшыла бірләсәк, бізге күчілерің етмейді.